endi yig'in oldinroq boshlandi bu yig'inning birinchi so'zlovchisi so'z yuritgan odam tolibonning tashqi ishlar vaziri bo'ldi tolibonning tashqi ishlar vaziri amirxon Muttaqi uchrashuvni ancha muhim deb atadi uning tabiricha bu mintaqadagi muammolarni ko'rib chiqish va hamma mintaqa davlatlarining manfaatlari nazarda tutilib bir ijmoga erishish uchun bu muhim deb fikr bildirdi ayni holda muttaqi janoblari afg'onistonda uzoq muddat urush davom etganini aytib mamlakatning joriy muammolarini qisqa muddatda hal etish nomumkin degan fikrni bildirdi lekin u muammolar nima bo'lgani haqida batafsil so'z yuritmadi buni endi ko'proq mardumlar kutayotgan narsa bu yig'inda ishtirok etgan mantiqaviy davlatlar va maxsus buki ko'proq tolibonga bosim o'tkazishi kerak va ayollar haq huquqlarini ta'minlash uchun ularga e, bosim o'tkazish kerak ko'proq ayollarga haq berilishi kerak maktablar masalasini muhokama qilsin degan fikrlar lekin hozirga qadar endi bu namoyindalarning fikrlari yangramagan ular qanday taklif bilan chiqadi keyinroq ma'lum bo'lishi mumkin qisqa qilib aytsangiz yanagi oyda dohada toliblar ishtirokida bu gal yana bir xalqaro anjuman o'tishi kutilmoqda bugungi yig'in bilan ana shu yig'in orasida bog'liqlik bormi endi hozir <laughs> zirqadar rasmiylar qanday bir bog'liqlik bormi yo'qmi hech narsa demagan lekin men oldinroq eron tashqi ishlar vazirligining yuqori martabali diplomatlaridan birining shu twitterda yozgan fikrini ko'rdim u aytganki biz duha yig'inidan oldin mana endi aynan shu yig'inda ishtirok etyapmiz bu mintaqa davlatlari eron pokiston chin va rusiyaning bu afg'oniston masalasi afg'oniston tinchligi uchun qancha ahamiyat berganidan dalolat beradi degan Ya'ni shuning e, yozuviga qaraganda albatta albattaki bugungi uchrashuvning duha yig'ini bilan qandaydir bog'liqligi bordir